hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyatining tashabbusi bilan Jizzax hududiy elektr tarmoqlari korxonasi aksiyadorlik jamiyatida faoliyat yurituvchi xodimlar o'rtasida mehnatni muhofaza qilish, aholi o'rtasida yuzaga kelayotgan baxtsiz hodisalarning oldini olish va xavfsizlik texnikasi bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar qanchalik to'g'ri tashkil etilayotganligi, shuningdek ishchanlik mas'uliyatini oshirish va jarohatlanish darajasini pasaytirish maqsadida joriy yilning 15-iyundan 15-iyulgacha xavfsizlik texnikasi ko'rik oyligi deb belgilandi. Shu maqsadda ham soha xodimlari o'rtasida musobaqa hamda o'quv seminarlar tashkil etildi. Bugungi bo'lib o'tgan musobaqada ham Jizzax hududiy elektr tarmoqlari korxonasi aksiyadorlik jamiyatiga qarashli 110 kilovatli Nurafshon podstansiyasida podstansiyalar xizmati, Mirzacho'l podstansiyalar guruhi, izolyatsiya xizmati, havo tarmoqlari xizmati, reli himoya xizmatlari xodimlari ishtirok etdilar. Bugün korxonamiz xodimlari o'rtasida 110 kilovoltli Nurafshon instansiyasida ko'rik musobaqamizning 4-chi bosqichi o'tkazilyapti. Ushbu musobaqamizdan ko'rilayotgan asosiy maqsad xodimlarimiz tomonidan bajariladigan har bitta ishni xavfsiz bajarish, ehtiyot choralarini qo'llab ish bajarish, xavfsizlik texnikasi qoidalari talablariga mos holatda ishlarni bajarish yana bir bor eslatib o'tiladi. Energetika tizimimizda bo'layotgan baxtsiz hodisalarni oldini olish, xodimlarning bilim saviyalarini oshirish maqsadida biz ushbu ko'rik tanlovini yiliga 4 bosqichda o'tkazib kelyapmiz. Bundan oldingi musobaqalarimiz Zomin tuman elektrominotida, Zardor tuman elektrominotida va Arnasoy tuman elektrominot korxonalarida o'tkazildi. Har bitta xodimimizga biz har kuniga ertalab ularga yo'riqnoma berayotganda aytamizki, ertalab uydan sog'-salomat keldingmi, uyinga sog'-salomat qaytib borishing kerak degan topshiriqni beramiz. Har kuniga ertalab xodimlarimizni psixologik holatlarini tekshiramiz. Ulardan so'rab, mana bugun qanday yaxshi dam olganmisan, hech qanaqa kamchiliging yo'qmi, oilangda tinchmi, har tomonlama tinchmisan, bugun ishga chiqqaningda bemalol har bitta ishni to'g'ri xavfsiz bajara olasanmi degan savollar bilan biz murojaat qilamiz. Ular o'zini sog'ligi to'g'risida hech qanaqa muammosi yo'qligini aytgandan keyin biz ularni naryad asosida har bittasini tekshirib ko'rganimizdan keyin ishga chiqaramiz. Va har bitta xodimni kechqurun ishdan qaytgandan keyin ish tugallanganligi to'g'risida dispetcherga ma'lumotlarni berib, hamma brigada a'zolari ishdan to'liq kelganligi to'g'risida ham xabarlarni beradida, undan keyin uyiga boyagiday tarqalishadi. Mazkur musobaqada xodimlarni xavfsizlik texnikasi qoidalari va birinchi yordam usullaridan nazariy bilimlarni tekshirish, shuningdek kuchlanish ta'siridan shikastlangan jabrlanuvchilarni qutqarish hamda ularga birinchi yordam ko'rsatish, favqulodda yuzaga kelgan yong'inlarni bartaraf etish bo'yicha dastlab amaliy mashg'ulot o'tkazildi. Mashg'ulot jarayonida faoliyat olib borayotgan xodimlarning bilim tajribalari yana bir karra sinovdan o'tkazildi. Jizzax hududiy elektr tarmoqlari korxonasiga ilk bor ishga qabul qilinganimga qarang, mana 10 yildan oshdi. Mana shu 10 yil ichida ko'p narsani o'rgandik so'zlarimizdan. Mana bugun Jizzax hududiy elektr tarmoqlari korxonasiga qarasang, Nurafshon 110 kilovatli podstansiyada o'quv seminar mashg'uloti bo'lib o'tdi. Bunda albatta barcha xodimlar o'zlarini bilimlari bilan mashhur bo'lishdi. O'zlarining bilimlari bilan aktiv qatnashdi. Aynan mana shu Nurafshon podstansiyasi faoliyatini olib qaraydigan bo'lsak, mana shu 10 yil ichida agar ishga kelganimni oladigan bo'lsak, katta o'zgarishlar bo'ldi. Aynan MMO 110 moyli o'chirgichlarning o'rniga zamonaviy tipdagi iligazi o'chirgichlar o'rnatildi. Buni albatta yana ham bir ishimizni samaraligini oshiradi. Mana shu holatda biz mana shu bilimlarimizni ayni daqiqalarda o'quv seminar mashg'ulotida 5 ta yo'nalish bo'yicha biz xodimlar bilimimiz bilan qatnashdik va bu holatda o'zimizni yana ham bir bilimimizni oshirib, bilmaganlarimizni yana ham bugun o'rganib, bu mana shunday bir mashg'ulotda, mana shunday bir o'quv mashg'ulotida biz juda ham o'zimizni
bilmagan narsalarimizni o'rganganligimizdan biz juda ham xursandmiz. Buning uchun barcha mana shu tadbir tashkilotchilariga alohida rahmatlar aytamiz va mana shu bilimimiz bilan xudo xohlasa nasib etsa, yana ham bir kelajakda katta-katta orzularga erishishni niyat qildik. Mana shu o'quv seminar mashg'uloti o'tkazilganligini bir sababi bizning sohamizda xato qilishga hiç ham haqqimiz yo'q. Çünkü bizni ortimizda oilamiz turibdi, farzandlarimiz turibdi. Bizning bitta shiorimiz bor. Oilamiz tomonidan dadajon uyga sog' salomat qaytib keling deyishadi. Shu o'rinda mana shu mashg'ulot bizni xavfsiz ishlashimizga va uyimizga sog' salomat borishimizga va shu o'rinda mana shu yurtimizni yana ham ravna topishiga alohida xizmat qiladi. Jizzax viloyati bo'yicha Jizzax hududi elektr tarmoqlar korxonasiga qarashli 110 ta kuch podstansiyalari mavjud. Bu podstansiyalarga 500 dan ziyod malakali mutaxassislar xodimlar tomonidan xizmat ko'rsatib boriladi. Iste'molchilarni uzluksiz elektr energiya bilan ta'minlashda malakali muhandis, texnik va usta xodimlarimiz tomonidan ishlar bajariladi. Bu ishlarni bajarishda xavfsizlik texnika qoidalari birinchi o'rinda hisoblanadi, chunki bularni ish bajarishida sog'ligi, shikast yetmasligi, elektr uskunalarga shikast yetmasligi, inson hayoti bilan og'ir oqibatli nimalar bo'lmasa, hodisalar bo'lmasligi uchun xodimlarni har doim bilim sinovlarini tekshirish, ular tomonidan musobaqalar o'tkazish amalga oshiriladi. Bizda bir yilda 4 ta bosqichda ushbu musobaqalar amalga oshiriladi. Bu musobaqalardan hozirda 4-chi bosqichi amalga oshirilyapti. Bu musobaqada podstansiyalar xizmati, relye xizmati, izolyatsiya xizmati, havo tarmoqlari xizmatidan xodimlar ishtirok etishmoqda. Ushbu musobaqada 1-, 2-, 3-chi o'rinda olgan bo'lim yoki xizmatlar va bundan tashqari yana nominatsiyalar bo'yicha 10 ga yaqin nominatsiyalarimiz bor. Shu nominatsiyalar bo'yicha natija ko'rsatgan xodimlarimizga qimmatbaho sovg'alarimiz bor. Sovg'alar bilan taqdirlanishadi. Bo'lib o'tgan musobaqa davomida barcha jamoalar xavfsizlik texnikasi va yong'in xavfsizligi qoidalariga oid bilim va ko'nikmalarni namoyish etdilar.